dasturimizni agrar sektor mavzusi bilan davom ettiramiz bugun o'z orqasidan unumli foydalana olgan mirishkor uning har qarichidan baraka topmoqda xususan jondorlik og'abek ostonov ham ellik sotixli xonasida qulpna yetishtirib yiliga 1,5 milliard so'm daromad olishni reja qilgan jondor tumanining jondor mahallasida istiqomat qiluvchi og'abek ostonov dehqonlar oilasida o'sib ulg'aygan shundan bo'lsa kerak u avvaliga o'z tomorqasida qulupnay yetishtirib yaxshigina daromad olib kelayotgan edi sektor rahbari xalq qabulxonasi va mahalladagi hokim yordamchisi bilan muloqotda u o'z faoliyatini kengaytirish taklifini berdi qulupnay sohasiga 2 yildan beri ishlaymiz osh uyimizda boshlanishia ikki sotixdan boshlaganmiz mana bugunga kelib bizga ellik sotix yer ajratilib berildi ushbu ellik sotix yerga hozir biza gidroponika usulida koreyskiy so ai ekkanmiz o'n o'n ikki nafar odam ishlaydi daromadimiz yaxshi og'abek ostonovning 50 sotix maydonida 38 ming tup ko'chat bor yana bir ma'lumot bitta ko'chat yarim kilogrammdan bir kilogrammgacha hosil beradi 1 kilogram qulupnay narxi hozirda 80 ming so'mdan 150 ming so'mgacha endi olinadigan daromadni tasavvur qilavering shundan bo'lsa kerak og'abek tomonidan boshlangan bu tashabbus mahallada sohani yanada rivojlantirish uchun keng yo'l ochdi bizni jondor mahallamizda 2023 yilda 44 nafar yoshlarimizga turli xildagi yordamlar ko'rsatilib ular tadbirkorlikka jalb qilinib borildi mahallamizda asosan drayveri issiqxonachilikka mo'ljallangan bo'lib hozirgi kunda ham mana mahallamiz tomonidan 2024 yilda 35 nafar yoshlarimizga issiqxonalar berib ularni mana shu issiqxonalik sirlarini o'rgatib bandligini ta'minlaymiz og'abek yaqin orada bu yo'nalishni yanada rivojlantirmoqchi buning uchun u shogirdlar tayyorlab hududdagi o'z tengqurlarining bandligini ham ta'minlash niyatida